shaytonir rajim bismillahi rohmanir rohim bir jahon ihobir odamki kasi kimuni moli va joni ko'mak qilibdi xudo taboraka taolo bu omaaa ajri azim bersin alloh taborak bulani sadaqasini u dargoriga qabul mabulaasin nima uchun quduq qozmoq va suv chiqarmoq bir sadaqa ijoriya har kimki misol yo'lga va masjidga bir quduq qozadi ham misol suv chiqaradi, mardim torat qiladi va ishbuni istifoda qiladi buni savobi alloh taborak taoloni oldiga katta azim savobi bor nima uchun xudoham taboraka taolo shu shu quduqni sababi bilan bularni gunoy kabirasini va gunoy sag'irasini mob qiladi alloh taborakataolo bu ko'makolarni alloh taboraka taolo umrini daroz qilsin alloh taboraka taolo bular sadaqasini va dargoriga qabul va maqbul ana bilan bizda masjid duohida va imom shekilli bir qam g'arib edi alla qoshi a ixlos bilan buni ketirib boa bizaga buni yordam qildi alloh taboraka taolo sadaqasini o'z dargoriga qabul va maqbul ilsin alloh taborak taolo buodamuixudooo bu injaarni umrini daroz qilsin alloh tborak taolo bularni umriga avlodlariga xudoam taboraka taolo مر دراز آط